Bu kimdir aytadi hozir to'xta o'zbek bilan o'zbek urushmaslik kerak dedi. Bittasi aytadi nima qilasan ikkita o'zbek bir-biriga bilan urushib dedi. Bu meni chista hali to'y hali ochiq aytsam sportivniy interesim. Men urushgim kelyapti u bilan. Bokschi kim kelyapti Shahram bilan. Nimasi yo'q? Shohjahon Ergashev va Shahram G'iyosov o'zaro jang qiladi. O'zbekistonlik professional bokschilar Shohjahon Ergashev va Shahram G'iyosov 2023-yilda Toshkentda o'zaro jang o'tkazishi mumkin. Ayni vaqtda AQShda mashg'ulot o'tkazayotgan Shohjahon Ergashev o'z Instagram sahifasida bo'lajak to'qnashuv haqida fikr bildirdi. Men umid qilamanki, bu qonli jang 2023-yilda bo'ladi. Bilaman, bu faoliyatimdagi oson janglardan biri bo'ladi, deb yozdi Ergashev. Ma'lumot uchun Shohjahon Ergashev oxirgi jangini 10-avgust kuni Detroit, AQShda meksikalik Angel Martinez Hernandezga qarshi o'tkazib, muddatidan avval g'alabaga erishgandi. G'iyosov esa 7-may kuni Las Vegas AQShda meksikalik Christian Gomez bilan to'qnashuvda hakamlar qaroriga muvofiq zafar quchgandi. Ushbu jang haqida sizning fikrlaringiz qanday? Fikringizni izohlarda albatta yozib qoldiring. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar uchun ajoyib yangilik. Hozirgi sovuq kunlarda sizlarga VT konditsionerlarini taklif etamiz. VT konditsionerlari o'zining ixcham dizayni va hamyonbob narxi bilan ajralib turadi. Salqinlikda -16 gradusgacha, issiqlikni esa +40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achitmaydi. Ustiga ustak uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz bas. To'pga ulashingiz bilan uning pulti orqali sozlamalarni sozlashingiz kifoya. VT konditsionerlari 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Endi sovuq kunlarda sovuq qotmaysiz, chunki siz bilan VT bo'ladi. Pulni bosib issiq havodan bahramand bo'lish uchun hozirroq buyurtma bering. Tovarlar soni cheklangan. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.